Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugun Qurbon hayiti bilan hammangizni chin yurakdan tabriklayman. Agar meni video ko'rib bo'layotgan bo'lsa, hammangizga uzoq umr, baxt-saodat tilayman. Kelgusi Qurbon hayitlaridan uchrashishga nasib qilsin. Biz hozir Gorkovskiydagi katta masjidda edik. Odamlarni ko'rishingiz mumkin, ko'pligidan. Metroda dahshat bor. Odamlar hammasi namoz o'qish uchun keldi. Makam turisin semua. Rusak. Hamangin lah. Gelai. Kerjakan kurban hari tu bulan Cina berikan. Tabrak lemas. Ada hamba tersebut mana?